Bitta klientim o'lib qopdilar. Qisqa qilib aytib ketaman, voqea nimadan boshlandi. Короче, 2 haftacha oldin 12 yoshli qiz menga boks yig'ib bering, narxini bo'lsa umuman farqi yo'q, menga yoqsa bo'ldi, menda puldan muammo yo'q deb yozib qoldilar. Ha, okey dedim-da, mana hamma tovarlarimni birin-ketin ko'rsatishni boshladim. U yoqdimi, bu yoqdimi, qaysi birini tanlaysiz, sizga yoqdimi, bunisi-chi nima bo'ldi? Hamma narsamni ko'rsatib bo'lganimdan keyin ular 2 millionlik tovar olishga qaror qildilar. Shunaqa qilib men bitta klientga 4 kun vaqtimni sarfladim va aynan o'sha kunlari menda sessiyalar boshlanganligi sababli vaqtim juda ham kam edi. Men ularni prям hamma narsalarini cho'tka qilib upakovka qilib tayyor qilib qo'ydim. Lekin to'lovga kelganda hozir Rossiyadan pul o'tkazishingiz kerak dedilar. Voqeaning ikkinchi qismini keyingi videoda aytib beraman.